Assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilar, obunachilar. Bugun video syomkalarimizni boshladik. Bugun kunimiz 7-yanvar, yakshanba, manzil Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek savdo kompleksi. Bozor kunlarimiz yakshanba, chorshanba kuni shu ertalab tongda 5 larda boshlanadi. Hozir mana endi военный kiyimlar nima deydi, yaxshi ketyapti. Sababi 14-yanvar Vatan himoyachilar kuniga. Opa, yaxshimisiz? Videoga olyapman YouTube'ga. Qancha berasiz? 40 ming so'mdan aka. Razmeri qanaqa chiqadi? 10 yosh standartmi? Standart 10 yosh ekan. Narxi 40 ming so'm ekan. Rasvetkalar 3-4 xil rasvetkalar bor ekan. Qizlarga ham bormi? Yo'qmi? Faqat o'g'il bolalarga ekan. 10 yosh bo'lsa, bir 2-sinflar, 3-sinflarga tushadigan ekan. Nomeringizni qo'yakmi? YouTube'ga nomeringizni qo'yakmi? Nomer shartpasi deyishyapti. Diyor. Nechi pul berasiz? Videoga olyapman YouTube'ga. 20 ming so'mdan ekan. Ha. Şeyde turibdi kilo. Orifjon aka. Qaysilari 20 mingdan? O diyorlar 20 ming so'm. Diyorlar 20 ming so'mdan ekan. Mana ular 24 ming so'm. Bular 24 ming so'm ekan. Nomeringizni qo'yaymi YouTube'ga? Qo'yarim 91lik 683 91lik 683 24 24 11. 11 raqamiga aloqaga chiqinglar. Charchamang. Bizda kuryerlik xizmati mavjud, yuk yig'ib berish xizmati. Nomerlarimiz 33lik, 94lik, 93lik, 309 41 87. 33lik nomerimizda Telegram bor. Telegramga kirsalang, o'zimizda Telegram kanalimiz bor. O'sha yerda narxlari, razmerlarigacha qo'yib bitta ishlar. Bizga zakaz berish uchun kanallar yoki boshqa kanallardan ham bemalol bizga zakaz bersa, aynan shu bizni bozorda bo'lsa. Assalomu alaykum. Qancha berasiz? 25 mingdan 30 ming so'mdan. U kichkinaroqmi yo qalinroqmi? Kichkina katta. Ha, kichkina katta ekan. 5 ming 30 ming so'm velvet. Qanaqa? Birinchi sinfdan 5-sinfgacha, 5 yoshdan 9 yoshgacha. Birinchi sinfdan 5-sinfgacha. Necha yosh bu? 5 yoshdan 5 yoshdan 9 yoshgacha. 5 yoshdan 9 yosh velvet material hammasi. Nomeringizni qo'yaylikmi? 97lik. 97 336 336 09 0901 raqamiga aloqa charchamang. Assalomu alaykum. YouTube'ga video olayotgandim. Qanchadan? 5 ming, 45 ming so'm har bunaqa bir oldi zamok do'konlar ekan bunlari. Oldi zamoksiz. Nomer qo'yakmi? Bozor ham mana birpasda yengillab bo'ldi. Soat necha bo'ldi o'zi? Soatimiz bugun bo'lsa 9:10 bo'lyapti. Birpasda hamma yig'ishtiryapti, shaharga ketyapti. Adyollar. Assalomu alaykum. Adyollar narxini ko'raylikmi? YouTube'ga. Qanchadan? Mana bular 70 ming so'm ekan mana. Chi bu? Qanaqa adyol deyiladi bu? 2 qavatli detskiy, razmeri qanaqa? 1.20 ga 1 ekan, narxi 70 ming so'm ekan buni. Rasvetkalari ham bor-a buni. Yana necha pulligi bor? Qanchadan? 25 ming so'mdan buni kichkinaroqlari bor ekan. Bular undan kichkinaroq ekan, ham yuqoriroq ekan ha bu. Narxi 25 ming so'm ekan. Yana qaysilari bor? Buni kattalar qanaqa? Ha ha ha, bo'ldi, xo'p, bo'p. Nomeringizni qo'yib qo'yakmi? YouTube'ga? Yo'q. Qo'qonga ketyapsizlarmi? Opalarimiz yig'ishtiryapti ekan, shashyapmiz, Qo'qonga ketyapmiz deyapti. Shuning uchun nomer ham shart emas deyapti. Nechi pul? 30 ming so'm ikkalasi ham. Ikkalasi ham 30 ming so'mdan ekan. Размер i qanaqa? 44 46 yosh, 4 yosh. Oldi площадка li bunisi Oldibek, Kashmirmi bu? Kashmir ekan. Nomeringizni qo'yakmi? 97lik 210 15 25 raqamiga aloqa. Sog' bo'ling.